Keyingi savol, demak 120-savol. Laksi tezligini 32 marta oshirish uchun temperaturani 30 gradusdan necha gradusgacha ko'tarish kerak? Gamma 2 ga teng. Xo'p, bu holatda demak Van't Goff qoidasi bo'yicha bu misol ishlanadi, lekin Van't Goff formulasida to'g'ri laksi tezligi shu laksani temperaturaga bog'liq tezliklari keltirilgan, lekin biz hozir bu yerda tezlikni ko'rmayapmiz, to'g'rimi? Ve fakat neçi gradusga ko'targanda neçidir martta oshirish kerak. Bu holatda tezliklari tashavoriladi, nima ish qilinadi? Bizda neçi martta oshish kerak? 32 martta. Temperatura koeffitsienti neçi? 2. Quyidagicha ish qilamiz. Temperatura koeffitsientini 2 deymiz. Uni x inchi darajasi chiqish kerak ekan 32 ga. Teng bo'lishi kerak 32 ga. Demak hisobga olishimiz kerak. Endi yodlagan bo'lishingiz kerak. Buni men oldingi darsda ham aytdim. Moddalarni to'g'riroq sonlarni darajaga qo'yib yozib chiqishni. Demak, 2 ning 2-chi darajasi 4, 2 ning 3-chi darajasi 8, 4-chi darajasi 16, 5-chi darajasi 32. Shunga o'xshab o'zingizga jadval qilib olsangiz va ozgina shundan foydalanib yursangiz, misol masalalarni ishlash davomida sizlarga bu savollar birinchi navbatda tanish bo'lib qoladi, keyin o'zingiz misol masalalarda tezroq hisoblashingizga yordam beradi. Xo'p, bu demak x sonimiz 5 ga teng ekan, demak 2 ning 5-chi darajasi 32. Biz endi buni temperaturaga aylantirsak, 5 ni ko'paytiramiz 10 ga. Bu chiqadi 50. Bu nima? 50 gradus farq bu. Farq. Bizda dastlabki temperatura 30. Savolda so'ralyapti, necha gradusgacha ko'tarishimiz kerak? Demak, biz dastlabkimiz 30 ga, biz qo'shamiz 50 ni. Natijada yuqori gradusimiz 80 ga teng bo'lar ekan. Demak, 80 gradusgacha biz temperaturani ko'tarishimiz kerak. Gacha. Agar savolda necha gradusga ko'tarish kerak deganda 50 gradusga ko'tarish kerak degan javob olardik. Shu so'zlar sizlarni sal chalg'itishi mumkin, shuning uchun savolni o'qiyotganda mana mana shu joyiga juda ham e'tibor berib o'qinglar. Xo'p, bu savolni tushungan bo'lsangiz, menimcha 126 ni o'zingiz ham ishlasangiz kerak. Birgalikda ko'ramiz. Laksi tezligini necha marta oshirishimiz kerak? 1024 marta. Temperatura koeffitsienti, demak, 4 ga teng ekan, necha gradusga? Endi bu yerda qaraylik, ga ko'tarish kerak. Xo'p, demak, xuddi boyagi ishni qilamiz. 1024 demak, teng bo'lishi kerak. Torni x inchi darajasi. X barobar, demak, torni 2-chi darajasi 16, 3-chi darajasi 64, 4-chi darajasi 256, 5-chi darajasi 1024. Demak, x'imiz bu 5 ga teng bo'lar ekan bu holatda ham. Demak, temperaturaga aylantirishimiz uchun shu 5 ni 10 ga ko'paytiramiz. Formulaga muvofiq ravishda bu 50 chiqadi. Bu 50 gradus farq. Demak, bu ga beradi. Gacha bo'lganda dastlabki ham berilish kerak edi. Masalan shartida, demak, dastlabki temperatura yo'q. Oldingidan farqlash uchun bunday e'tibor beringlar, 30 gradusdan deb aytgan edi oldingi savolda. Bu 126-savolda esa hech qanaqa dastlabki gradus aytilmagan. Shuning uchun necha gradusga oshirish kerak desa, biz aytar ekamiz 50 gradusga oshirish kerak. Bu D variantida kelgan.